بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alloh subhanahu va taolo ushbu sayyidul ayyom kuni barchamizga muborak qilgan bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. O'tgan darsimizda Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu ning oldiga havorijlar kelib, u kishiga qo'ygan ayblarini gapirganini dars qildik. Mana davom etamiz. Havorijlar Ali ibn Abi Talibni Siffin ma'rakasida g'olib bo'lib turgan paytda to'xtatishga majbur qilishib turib, tahkimga o'zlari majbur qilib turib, keyin tahkimga Ali ibn Abi Talib rozi bo'lgandan keyin sen Allohning dinida odamlarda hakam bo'lishiga rozi bo'lding, sen kofir bo'lding, biz ham kofir bo'ldik deb kelishdi. Mana endi davom etkazamiz. Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu va havorijlarning o'rtasida kechgan bahs, munozara. Ibn Abbos roziyallohu anhu Ali ibn Abi Talibning oldiga kelib, ruxsat bering, men borib ular bilan bahs qilib kelay. Ali ibn Abi Talibdan keyingi eng bilimdon sahobiy, habrul umma, ummatning eng bilimli kishilaridan. Sizga bir zarar yetkazib qo'yisharmikin? Ali ibn Abi Talib xavotir oldi. Lekin Ibn Abbos borishligini, qasd qilganligini aytdi, Ali ruxsat berdi. Roziyallohu anhu majma'in. Ibn Abbos havorijlarning oldiga kelib, ularga Rasulullohning sahobalari va Ali roziyallohu anhu ning qaysi ishi sizlarni g'azablantirdi dedi. Qarang, men sizlarning oldinglarga Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sahobalarining oldidan keldim. Rasulullohning kuyovining oldidan keldim. Qur'on ularga nozil bo'lgan. Sizlarning oranglarda ulardan biron kishi yo'q. O'tgan darsda aytdik-a buni. Sahobalardan birontasi bo'lmagan havorijlar orasida. Havorijlar aytishdi, 3 ta ishidan norozimiz. Qaysilar? Birinchisi, Ali Allohning dinida odamlarni hakam qilib qo'ydi. Vaholanki Alloh Qur'onda inil hukmu illa lillah. Hukm qilish faqat Allohning o'ziga xosdir degan deyshti. Ya'ni Allohning dinida odamlarni hakam bo'lishiga to'g'ri emas. Bu birinchisi. Yana bormi? Yana bor. Ikkinchisi, havorijlar aytishdi, Ali Jamal ma'rakasida qatnashdi, yengdi, lekin asr olmadi, g'anima olmadi, o'lja olmadi. Agar ular kofir bo'lsa, Muaviyat ibn Abu Sufyonning qo'shini, ularni g'animalari, qullari, cho'rilari bizga halol bo'lar edi. Agar ular musulmon bo'lsa, ular bilan jang qilishimiz to'g'ri bo'lmas edi. Bu ikkinchisi. Uchinchisi, havorijlar aytishdi, Ali tahkim kitobini yozdirayotganda o'zidan Amirul Mu'minin ismini olib tashlashlikka rozi bo'ldi dedi. Ibn Abbos yana bormi? Ular shu yetar deydi. Shunda Ibn Abbos dedi: "Agar men sizlarga Allohning kitobidan, Rasulullohning sunnatidan sizlarni qanoatlantiradigan javobni keltirsam, o'qib bersam, fikringizdan qaytasizlarmi?" Ular ha deydi. Ibn Abbos aytdi: "Unda quloq tutinglar" dedi. Mana qo'ygan uchala aybiga Ibn Abbos Qur'ondan va sunnatdan hujjat keltiradi. Ibn Abbos aytdi: "Unda quloq tutinglar. Allohning dinida odamlarni hakam qildi degan so'zingizga kelsak, men sizlarga Qur'ondan oyatlar tilovat qilib beraman. Qiymati dirhamni 4dan biriga teng bo'lgan narsada Robbimiz odamlarni hakam bo'lishini xohladi, din ishida. Astagfirullah. Ya ayyuhallazina amanu la taqtulus soyda va antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajazaa'un mithlu ma qatala minan na'am yahkumu bihi zawai adlin minkum." Mana Qur'ondan oyat din ishida odamlarni hakam bo'lishi mumkinligiga dalil. Ey mu'minlar, ihromda bo'lgan chog'ingizda biron ovni o'ldirmang. Sizlarning orangizda kim qasddan biron ovni o'ldirsa, masalan, quyonni o'ldirsa, bunday odam ihromda turib ov qilganligi uchun kafforat to'laydi. Chunki ihromda turgan odam ov qilishi mumkin emas. Uning zimmasida chorva mollaridan o'ldirgan ovi barobarida jazo bordirki, unga o'zlaringizdan 2 adolat egasi hakamlik qilur. Qarang. Mana shu joyda
ihromdagi kishi ov qilib qo'ysa, ihromga nisbatan jinoyat qilgan bo'ladi. Ihrom jinoyati. Ihrom, haj diniy ishmi? Diniy ish. Alloh taolo mana shu diniy ishni ikkita odam hakam bo'lsin, qiymatini belgilasin deb aytayapti. Odamlarni o'zini qo'liga tashab qo'ydi, qancha belgilashligini. Endi fuqarolarimiz aniqlab qo'ygan bu jarima qaysi ko'rinishda bo'lishligini. Ibn Abbos davom etdi. Bu ishni odamlarga topshirilishi Allohning hukmidan bo'ldi. Agar xohlaganda Alloh o'zi hukm qilar edi. Endi Allohning nomini o'rtaga qo'yib so'rayman sizlardan. Odamlar orasini isloh qilish va musulmonlarning qonlarini nohaq to'kilishdan saqlash ishida odamlarni hakam bo'lgan afzalroqmi yoki bitta quyonni o'ldirib qo'yilgan ishdami dedi. Havorijlar ha to'g'ri deydi. Muammo nima edi bularda? Ilmsiz edi bular. Ibn Abbos mana shu Allohning dinida odamlarni hakam qildi degan ularni ayblovlariga yana bir oyatni keltirdi. Astagfirullah. Va in khiftum shiqaqa baynihima fab'athu hakaman min ahlihi va hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma innalloha kana aliman xabira. Xotin urushib qolsa, o'rtasida nima ish qilishlik kerak? Alloh taolo Qur'onda siz bilan bizga shunday deydi. Agar xotinning oralari buzilib ketishidan qo'rqsangizlar, tomonidan bir hakam, xotin tomonidan bir hakam chaqiring. Agar ular isloh qilishni istasalar, Alloh xotin orasiga ittifoqligini solur. Albatta Alloh bilguvchi va xabardor bo'lgan zotdir. Ibn Abbos shu oyatni o'qib aytdi havorijlarga. Allohning ismini o'rtaga qo'yib so'rayman. Endi menga aytinglar. Musulmonlarning qoni va oralaridagi isloh to'g'risida kishilarning hakam bo'lishi afzalmi yoki bir xotinni eri bilan o'rtasida bo'lgan muomalasida hakam bo'lishimi dedi. Alloh buyuryapti odamlar hakamlik qilsin deb. Alloh ruxsat beryapti hakamlik qilsin diniy ishda deb. Havorijlar bu ham to'g'ri deydi. Bu masaladan chiqdimi? Ha. Endi bu yerda havorijlarning hammasi jamlangan emas edi. Ali Siffinda jang qildi, yengdi, lekin g'anima o'lja olmadi degan so'zlarga kelsak, sizlardan so'rayman. Hammanglarga ona bo'lgan Oysha onamizni asir qilib olasizlarmi dedi. Cho'rilaringlardan sizlarga halol bo'lgan narsani Oysha onanglardan sizlarga halol bo'lishini talab qilasizlarmi dedi. Agar ha desanglar kofir bo'lasizlar dedi. Chunki Alloh taolo Qur'onda aytgan astagfirullah, "An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim va azwajuhum ummahatuhum." Payg'ambar mu'minlarga o'zlaridan ko'ra haqdorroq, uning ayollari esa mu'minlarga ona bo'ladi. Payg'ambarda ayoli musulmonlarga ona deb turgan bo'lsa, Alloh sizlarga ona bo'lgan Oyshani cho'ri qilib olishlikka kimlar rozi bo'lasizlar dedi. Yo agar Oysha bizga ona emas desanglar, unda yana kofir bo'lasizlar. Chunki Qur'onda Alloh onanglar deb turibdi. Ikki zalolatda bittasizlar. Oyshani asr qilib olaveramiz desanglar ham kofir bo'lasizlar, onanglarni asr qilib olganliklari uchun. Yo Oysha bizga ona emas desanglar ham kofir bo'lasizlar dedi. Bu ham to'g'rimi dedi? Ular sukut qilishdi, keyin ha bu ham to'g'ri deydi. Ibn Abbos aytdi, o'zidan Amirul Mu'minin degan ismni olib tashladi degan so'zlarga kelsak, men sizlarga rozi qiladigan narsani aytaman. Hudaybiya kunida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Quraysh mushriklari bilan tinchlik sulhiga kelishdi. 10 yil tinchlik sulhiga. Shunda sulh yozilishni boshlaganda Ali ibn Abi Talib o'zi yozgan edi. Payg'ambarimiz aytdilar, yoz Bismillahirrohmanirrohim. Qurayshning vakili bo'lgan Suhayl ibn Amr Rahmanni o'chir dedi. Biz tanimaymiz Rahmanni. Bismika Allohumma deb yoz dedi. Ar-Rahman ismini o'chirib tashlashlikka buyurdi. Payg'ambarimiz o'zi qo'li bilan o'chirib yubordi. So'ngra Muhammad Rasululloh deb yoz degan joyda Suhayl yana raddiya bildirdi. Muhammad ibn Abdulloh deb yoz. Rasululloh ekanligini taniganimda sen bilan urushmasdim dedi. Payg'ambarimiz uni ham o'zini qo'li bilan o'chirib yubordi. Endi Allohning nomini o'rtaga qo'yib so'rayman. Amirul Mu'minin so'zi afzalroqmi yoki Ar-Rahman bilan Rasulullohmi dedi. Habrul umma, ummatning eng bilimli kishisi bo'lgan Ibn Abbos bilan mana havorijlar o'rtasida bo'lgan bahs. Keltirgan bari so'zlari mantiqiy, birodarlar.
Qur'ondan, payg'ambar alayhisolamning sunnatidan turibdi. Endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Muhammad Rasululloh degan joyini o'chirib olgan bo'lsa, o'zini payg'ambarlikdan o'chirib olgani bo'lmaydi. Aytgan, Parvardigor meni Rasululloh ekanligimni bilasan, lekin men uni o'chirdi baribir. Demak, Ali ibn Abi Talib o'zidan Amirul Mu'minin degan yozuvni Tahkim kitobida yozilgan ekan. O'chir deganda, o'chirganligi ham payg'ambarimizning sunnatiga xilof emas edi. Uni qaytarib aytyapmiz-ku. Ali ibn Abi Talibda hamma qilgan ishi Qur'on, hadis asosida edi. Hujjat dalili bilan edi. Ammo xavorijlar ilmsiz bo'lganligi uchun o'zlarining ra'yi bilan hukm chiqarishgan edi. Mana shu Ibn Abbosni ularga keltirgan hujjatlaridan keyin, mana shu bahs sababli xavorijlardan 2000 kishi ortiga qaytdi. Fikri o'zgardi. Bularni 6000 yoki 8000 deb aytgan edik, mana 4000 yoki 2000 qoldi. Shuncha hujjat keltirilganiga qaramasdan, ularni mana 4000 yoki 6000 kishisi yana o'zining fikrida qolaverdi. Ali ibn Abi Talib xavorijlarga odam yuborib dedi: "Biz bilan odamlarning o'rtamizda bo'lgan ishlarni ko'rdinglar. Muhammad alayhisolamning ummati yana bir boshi bir bo'lib, birlashgunga qadar xohlagan ishlarni qilib yuraveringlar. Faqat o'rtamizda ayrim shartlar bor. Ya'ni sizlar xohlaganini qilib yuraveringlar, faqat ayrim narsalarda ehtiyot bo'linglar. Harom bo'lgan qonni to'kmaysizlar. Yo'l to'sarlik qilmaysizlar. Zimmiylarga tajovuz qilmaysizlar. Agar shu ishlarni qilsanglar, sizlar bilan urushamiz. Albatta Alloh taolo xoinlarni yaxshi ko'rmaydi." Sahobalar Ali ibn Abi Talibning bu so'zini eshitganidan keyin, "Ey Amirul Mu'minin, agar bular shu fikr bilan oldimizdan kelsa, bizga xatar bo'ladi. Ularga qarshi jang qilaylik" deganida, xalifa aytdi, "Yo'q. Ular fikr erkinligini qarang. Ular bir fikrni, bir ra'yni to'g'ri deb ushlagan odamlar" dedi. "Ularni o'zini ra'yiga qo'yib qo'yamiz" dedi. Modomiki bu fikrlari, ra'ylari ularni harakatga boshlamas ekanmi, o'zini holiga qo'yib turamiz, deyapti. Modomiki urush qilib jang qilishiga o'tmasa. Subhanalloh, birodarlar, bu qanaqa bir fikriy erkinlik. Xalifani kofir deb turishibdi. Qaysi xalifani? Rasulullohning kuyovini, Ashara-i Mubashsharani bittasini, eng bilimli kishini kofir deyapti, lekin Ali ibn Abi Talib bularning fikri, o'zini holiga qo'yib turamiz, deyapti. Modomiki hadlardan nima qilishmasa, oshmasa. Agar ular jang qilsa bizga qarshi, biz ham jang qilamiz, dedi. Xavorijlar mana Ali ibn Abi Talibning oldida qolishdi. Ularga hech kim hech narsa demayapti. Ularni hech kim quvib ta'qib qilmayapti. Haddidan oshdi. Ali roziyallohu anhuni so'ka boshlashdi. Ishni boshida Ali roziyallohu anhuni ko'chada ko'rib qolsa, "Ya kafir, la hukma illa lillah." Ey kofir, Allohdan boshqani hukm qilishga haqqi yo'q deb, to'g'ridan to'g'ri kofir deb ayblashni boshlashdi. Keyinchalik ish avj olib ketdi. Ali ibn Abi Talibning uyi masjidga yaqin edi. 5 mahal namozga chiqadi. Har safar namozga chiqib ketayotganda mana shu yo'lni ikki chekkasiga 2 saf tortib turishib olib, xavorijlar Ali ibn Abi Talib o'tib ketar ekan, "Ey kofir, la hukma illa lillah. Ey kofir, la hukma illa lillah" deyishda davom etishdi. Ali ibn Abi Talib hammasiga sabr qildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qo'lida nabaviy tarbiyani, nabaviy axloqni olgan edi bu kishi. Bir kuni Ali ibn Abi Talib minbarda turib xutba qilar ekan, xavorijlardan bittasi shart turdida, "Ey Ali" dedi. "Allohning dinida hukmga odamlarni sherik qilding. La hukma illa lillah" dedi. O'sha masjidda o'tirgan xavorijlar ham g'ala-g'ovur ko'tarishdi. Ali ibn Abi Talib xutbasini to'xtatishga majbur bo'ldi. Masjiddagi xavorijlar "La hukma illa lillah, la hukma illa lillah" masjidda g'ala-g'ovurga to'ldirishdi. Ular tinchigandan keyin Ali ibn Abi Talib "Kalimatun haqq urida bihal batil." Haq kalima, lekin buni orqasidan botil ko'zlandi dedi. So'ngra Ali ibn Abi Talib ularga aytdi: "Modomiki sizlarning qo'llaringiz biz bilan ekan, sizlarni foyda man qilmaymiz. Ya'ni jang qilsak boshqa bir qavmlar bilan biz bilan chiqib qatnashsanglar, sizlarga o'ljadan beramiz. Sizlarni masjidlardan man qilmaymiz. Agar sizlar boshlamasanglar, biz sizlarga birinchi urushni boshlamaymiz" dedi. Birodarlar, bironta podshoni shunaqa dushmanlik qilib turgan odamlarga Ali ibn Abi Talib qilganchalik muomalasini ko'rganmisizlar?
Kofir deb tursa ham tek qo'ylar deyapti. Kofir deb tursa ham masjiddan man qilmanglar deyapti. Biz bilan jangga chiqsalar o'lja bera olamiz. Masjiddan man qilmaymiz. Haddinglardan oshmasanglar tegmaymiz deyapti. Bu qanaqa bag'ri kenglik? Ammo havorijlar bunga ko'nmadi. Shunga ham rozi bo'lmasdan axiri hal qiluvchi Nahravon ma'rakasigacha yetib kelishdi. Nahravon ma'rakasi. Havorijlar o'zlaridan Abdulloh ibn Vahb ar-Rosibiyni yerida jamlanishdi, o'zlaridan bo'lgan bu kishining yerida. Bu kishi notiqlardan edi. Bu kishi havorijlarga g'oyatda bir balog'atli xutba qildi. Dunyodan behojat bo'lishga chaqirdi, oxiratga, jannatga rag'batli bo'lishga undadi. Bu qorilarning muammosi ibodat emas edi. Taqvo emas edi. Qiyomul layl tilovat emas edi. Ilmsizligida bo'ladi mushkulasi. Ibn Vahb dedi: "Ey birodarlar, ahllari zolim bo'lgan bu qishloqdan chiqinglar, Kufadan. G'orlarga, kengliklarga chiqinglar. Ana o kofir qavm bilan biz birga yasha olmaymiz" dedi. Faqat o'zlari musulmon, qolgan hamma hozir ham shunaqa toifalar bor. Kofirlarga ishlatiladigan oyatlarni mo'minlarga ishlatib turib, bu hammasi kofir deydi. Nimani ko'pligidan? Hammani kofirga chiqardi. Kim tahkimga rozi bo'lsa, ularning nazarida u ham kofir. Havorijlar aytishdi: "Biz Alini Amirul Mu'mininligini, boshliqligini qabul qilmaymiz. Bizda amirimiz yo'q. Mo'minlarga amir kerak" deyishlida, mana shu Abdulloh ibn Vahb ar-Rosibiyni o'zlariga xalifa qilishdi, unga bayat berishdi. Endi bu kishini ularga xalifa bo'lgandan keyin, o'zlarining orasida xalifa bo'lganidan keyingi aytgan gapi: "Vallohi, men buni bayatni dunyoga bo'lgan rag'bat tufayli qabul qilmayman. Yoki uni o'limdan qo'rqib tark ham qilmayman" dedi. Ya'ni bu gapida shubha yo'q. Fe'lan o'zini tutgan mavqifini to'g'ri deb biladi. Hammani kofir bo'l deb aniq ishonadi. O'lsam jannatga boraman deb aniq e'tiqod qiladi. Ixlosida so'z yo'q. Shunday qilib o'zlariga xalifa tayinlab olishdi. Ular Madoinga chiqib kelishni xohlashdi, Kufadan. Madoin bu forslarning avvalgi raisiy, boshliq shaharlardan bo'lgan, poytaxtlardan bo'lgan, musulmonlarning qo'liga o'tgan Umar ibn Xattob davrida va u yerda musulmonlarning katta qo'shini bor. Ali ibn Abi Talibga itoatda. Havorijlardan biri aytdi: "Madoin munosib joy emas, chunki u yerda katta qo'shin bor. Ularga qarshi urushgani sizlarning quvvatinglar yetmaydi. Shuning uchun boshqa yerga chiqaylik" dedi. Va yana bitta nasihat: Kufadan chiqayotganda yakka-yakka bo'lib chiqib ketaylik, bir jamoa bo'lib chiqmaylik. Keyin jamlanamizda ana shu joyda odamlarimizni atrofimizga to'playmiz. Ular Nahravonga jamlanadigan bo'ldi. Ular Nahravonga kelishdi. O'zlarini hamfikrlarni chaqirishdi. Ko'paydi, qurollari bilan kelyapti, shavkati ziyoda bo'ldi. Sekin-sekin mana shu Nahravon mintaqasi ularning itoatiga o'tdi. Jang qilish, shijoat, o'lim ular uchun mushkul emas. Mushkuli ilmsizlik. Sahobalardan birini o'g'lini o'ldirishadi havorijlar. Shundan keyin Ali ibn Abi Talib ularga qarshi qo'shin tortib keladi. U qissa quyidagicha bo'ladi. Habbob ibn Arat roziyallohu anhu islomni avvalida iymon keltirgan va juda ko'p aziyatlarga duch kelgan ulug' sahobalardan. Mana shu Habbob ibn Aratning o'g'li Abdulloh o'zini homilador ayoli bilan Furot daryosining sohilida odamlardan uzoq bo'lib, Qur'onni o'qib, tirikchiligini o'tkazib, kunni kechirayotgan bo'ladi. Bu fitnalarda qatnashmagan, na Jamalda, na Siffinda odamlardan chekingan uzlatga va mana shu joyda suv bor, 3-4 ta qo'y qo'zisi bor, tirikchiligini o'tkazadi. Qur'onni ko'p o'qiganligi uchun Abdulloh ibn Habbob mushafni bo'yniga ilib olgan edi. Havorijlar unga yo'liqishdida Abu Bakr haqida nima deysan deyshti. Ibn Habbob maqtadi. Umar haqida nima deysan dedi. Umar ibn Xattob haqida ham yaxshi so'zlarni aytdi. Usmon haqida nima deysan dedi. Usmonni ham maqtadi. Ali haqida nima deysan dedi. Ali ibn Abi Talib haqida ham bu sahobaning o'g'li yaxshi gaplarni gapirdi. Havorijlar so'rashdi: "Tahkim haqida nima deysan?" Abdulloh ibn Habbob ibn Arat aytdi: "Men" dedi. "Ali sizlardan ko'ra Allohning kitobi biluvchiroq, sizlardan ko'ra dinida taqvoliroq,
sizlardan ko'ra ilmliroq va amalliroq deb bilaman dedi. Sizlardan yaxshi deyman Alini dedi. Havorijlar, demak sen ham odamlarga ergashar ekansan. Anavi sen bo'yningga ilib olgan narsa Qur'on. Bizni seni qatl qilishga buyuryapti dedi. Qur'on bo'yicha ish tutsak, seni qatl qilishimiz kerak. Qur'on shunga buyuryapti. Abdulloh ibn Habbob kulib, Qur'on tiriltirgan narsani tiriltiraman men ham dedi. Qarang, havorijlar birinchi marta tahkimga aralashmagan, fitnalarga aralashmagan odam bilan muomala qilishyapti va qanday ish tutishyapti. Maslahatlashishdi havorijlar. Ali kofir bo'ldi. Endi kim Alini kofir demasa, u ham kofir bo'ldi. Endi yangi bosqichga o'tishdi. Avval Alini kofir deyishdi, endi Alini kofir demaganlarni ham kofir deyishdi. Birodarlar, agar bir kishi kofir bo'lgan bo'lsa, uni kofir deyiladi. Ammo har bitta kofirni kofir deyish siz bilan bizga vojibmi? Uni kofir demagan kishi kofir bo'ldi deyish to'g'rimi? Kimdir bilmayman deyishi mumkin. Kimdir sukut saqlashi mumkin. Kofirni kofir demaslik musulmonni kofir qilib qo'ymaydi. Qaytarib aytaman. Kofirni kofir deb aytmaslik musulmonni kofir qilmaydi. Ammo kofirni bu kofir emas desa, bu boshqa masala. Qaytarib aytamiz. Ibodatda, taqvosida muammosi yo'q. Faqat ilmsizlikda muammo. Kofirni kofir demaslik kishini kofirlikka olib boradi degan fikrni birinchi bo'lib havorijlar aytishgan. Endi Alini kofir deyishdi. Alini kofir demagan Abdulloh ibn Habbobni ham kofir deyishdi. Endi kofirni qatl qilish kerak degan fikrga ham kelishdi. Abdulloh ibn Habbobni daryoni sohiliga olib kelishdida, bo'yiga, daryoni bo'yiga olib kelib so'yib yuborishdi. So'ngra homilador ayolni olib kelishdi. Unga Ali haqida nima deysan? Bu miskina bechora mo'min ayol, erim nima degan bo'lsa men ham shuni aytaman dedi. Havorijlar uni ham so'yishdi, qornini yorib tashlashdi. Mana endi ular o'zlarining ra'yidan, fikridan, tushunchasidan harakatga kelishdi. Ali ibn Abi Talib ularni o'z holiga tashlab qo'ydi, modomiki fikrida, ra'yida turar ekan. Ammo bu fe'llari, bu ra'ylari fe'lga, harakatga aylangandan keyin Ali ibn Abi Talib bundan xabar topdi-da, mana endi ularga qarshi jang qilishimiz bizga halol bo'ldi dedi. Mana shu Abdulloh ibn Habbobni qatl qilishgani xabar har yoqqa tarqadi. Keyinchalik mana shu havorijlardan bir jamoa bir nasroniyni oldiga kelib qolishdi. Nasroniy kishi mevaga kirgan xurmo daraxti bor, kelishdida qanchaga sotasan xurmoyingni deydi. Sizlarga bu dedi. Sizlarga, olinglar sizlarga, mendan hadiya dedi. Desa, yo'q, biz uni pulini to'lamasdan olishimiz bizga halol bo'lmaydi deydi. Taqvoli qarang. Boyagi nasroniy aytdiki, ishinglar ajib dedi. Abdulloh ibn Habbobdek kishini o'ldirasizlar-u, mendan xurmoni qabul qilmaysizlarmi? Ibn Habbobda qoni halol-u, meni xurmoyim harommi dedi. Yana qaytarib aytyapmiz, taqvodor bo'lar, obud bo'lar, qori bo'lar. Ammo savodsiz, ammo ilmsiz. Ali roziyallohu anhu ularni mana shu qilgan ishlaridan keyin ularga qarshi qo'shin tayinladi. Amir qilib Qays ibn Sa'd ibn Ubodani tayinladi. Sahobaning o'g'li sahoba. Qays roziyallohu anhu havorijlarning oldiga kelib aytdi, hali Ali ibn Abi Talib Qays roziyallohu anhu chiqarib yubordi qo'shin bilan, orqasidan o'zi yetib borgani yo'q. Qays kelib aytdi havorijlarga, Allohning bandalari, biz sizlar bilan urushgani kelmadik. Abdulloh ibn Habbobni o'ldirganlarni bizga beringlar dedi. Ya'ni ayrim kishilarni deb turib, hammalar bilan urushmaymiz. Insof bu ham bo'ladi. Insof. Qays yana dedi. O'zingizlarni olib tashqariga, o'zingizlarni olib chetga chiqib ketdinglar. Biz bilan sizni dushmaningiz bo'lgan kishilarga qarshi urushgani qaytib qo'shilinglar. Birga jang qilaylik. Gunohga yo'l qo'ydinglar. Bizni kofir dedinglar. Musulmonni qonuni qizdinglar. Abu Ayyub aralashdi roziyallohu anhu. Allohning bandalari, siz bilan biz bir qo'shinmiz. Xuddi Siffinda bir bo'lganimizdek. Oramizda bo'linishlik yo'q. Nima sababdan bizga qarshi urushasizlar? Havorijlar musulmonlarning hammasini gaplarini rad qilishdi.
Ibn Habbobni qotillarini topshirishlikka ham ko'nishmadi. Shu vaqtda Ali ibn Abi Tolib o'zi yetib keldi. Havorijlarga va'z qildi, ogohlantirdi, nasihat qildi, ammo javoblari qanaqa bo'ldi? Ularga gapirmanglar. Ularning so'ziga quloq solmanglar dedi. Jangga tayyorlanishni boshlashdi. Ikkala qo'shin jang qiladigan bo'ldi. Endi jangga tayyorgarlik ketayotganda havorijlarning qo'shinini orasida bir nido ko'tarildi. Ar-rawah, ar-rawah ilal jannati, ar-rawah ilal jannah. Xuddi bir odamdek hammasi teng baqiryapti. Ya'ni qaytish, jannatga qaytish jannatga, aniq jannatga kirishligini bilishyapti. Vaholanki ichida bironta sahoba yo'q. Sahobalarga qarshi urushayotib turib, nima deyapti? Jannatga qaytish deyapti. Saflarni tartibga keltirishdi. Ular 4000 yoki 6000. Ali ibn Abi Tolibning qo'shini esa 10 minglagan qo'shin. Yana odamlar kelib qo'shilyapti. Ali roziyallohu anhuning qo'shini bir necha barobar ko'p edi. Ularni havorijlarning ayrimlarining qalbiga qo'rquv kira boshladi. Ali ibn Abi Tolib ularni qirib yo'q qilib tashlashni xohlamayapti. Haqqa qaytarmoqchi xolos. Shuning uchun buyurdi Ali roziyallohu anhu. Abu Ayyub Ansoriyga bir bayroqni ko'taringda, jang maydonidan tashqariga chiqing. Tashqariga chiqdi. Nido qilindi. Kim ana o bayroqni tagiga olib borib tursa, unga hech kim tegmaydi. Yana nido qilindi. Kim jang qilmasa biz bilan unga tegilmaydi. Yana nido qilindi. Kim ma'rakaga aralashmasa, bas u ham omonda. Oranglarda kim Ko'faga yoki Basraga qaytib kelsa, u ham omonda. Mana shu jamoatdan ajrab chiqib kelsanglar omonda. Takror imkoniyat berilyapti. Birodarlarimizni qatl qilganlardan tashqarilarda hech qanday biz ishimiz yo'q. Qotillarni beringlar, qolganlarga tegmaymiz. Ana shu bosim ostida Ali ibn Abi Tolibning qo'shinini kattaligini ko'rib, ularning orasidan 3000 ga yaqini chiqib ketdi. 1000 ga yetmagan odam qoldi. Lekin mana shu 1000 kishi o'zini fikrida qaysarlik qilib turib oldi. Ali ibn Abi Tolib kutdi. Shoyat ko'proq odam ortiga qaytsa, shoyat urush fikridan qaytsa. Endi buni o'rniga ular qolgan 1000 kishi hujumni o'zlari boshlashdi. Ali ibn Abi Tolibni tartibli, intizomli qo'shiniga 1000 kishi pala-partish hujumni boshladi. Endi Ali ibn Abi Tolibning birodarlar qo'shinida otlig'i bor, kamonchisi bor, piyodasi bor, nayzachisi bor. Yana Ali ibn Abi Tolib jangni boshqarishlikda juda ham mohir inson bo'lgan. Uni kelganda aytib qo'yaman, Ali ibn Abi Tolib bironta jangda yengilmagan ekan. Uhudda tenglik bo'lgan, Siffinda yengib turgan joyda to'xtatib qo'yishdi. Ali ibn Abi Tolib o'zi jangchi sifatida qatnashgan jang bo'ladimi? Qo'mondon sifatida chiqqan jang bo'ladimi? Birontasi yengilmagan ekan. Ali roziyallohu anhuning qo'shinini oldida muqaddimasida otliqlar turgan edi. Otliq qo'shin u davrda qo'shinning eng kuchli qismi hisoblangan. Ya'ni qaysi qo'shinda otliq soni ko'p bo'lsa, shu qo'shinning quvvati baland hisoblangan. 1000 kishi tartibsiz pala-partish ravishda hujumni boshladi. Ali ibn Abi Tolib bir puxta reja tuzgan edi. Ular hujumga o'tganida otliqlar orqaga chekinishdi. Havorijlar biz yengdik, bizni sabotimizni ko'rib bular qo'rqdi deb turib, oldiga surib kelishaverdi. Ancha masofani bosib o'tgandan keyin Ali roziyallohu anhuning orqaga chekinayotgan otliq qo'shin ikkiga bo'lindi, ikki tomonga burilib ketdi. Biri o'ngga, biri chapga. Havorijlar yaqin kelib qolgan, Ali ibn Abi Tolibni kamonchilarning ro'parasiga kelib qolishdi. Ustiga o'qlar yog'dirildi. Hali bular Alining qo'shiniga yetmasdan turib, ustiga kamon o'qlari yog'ildi. Boyagi otliqlar esa orqaga aylanib o'tib turib, orqadan ularni qurshovga oldi. O'rtaga olishdi. Mana shu ajoyib rejaga ko'ra havorijlarni Ali ibn Abi Tolibning qo'shini mag'lub qildi. Ali ibn Abi Tolib qo'shinidan bor yo'g'i 9 ta odam o'ldi. Havorijlar uchun tarixdagi eng yomon kun bu Nahravon kuni bo'ldi. Va ana shularning orasida ularning xalifasi, o'zlarining amiri Abdulloh ibn Vahb va Hurqus ibn Zuhayrlar ham qatl qilindi. Mana shu ajib reja sababli Ali roziyallohu anhu g'olib bo'ldi, qo'shinidan bor yo'g'i 9 kishi qatl qilindi. Ali roziyallohu anhu qurollarni va ulovlarni, otlarni olishni buyurdi, tuyalarni, ammo ayollarni, cho'ralarni, qullarni egalariga qaytarib beringlar dedi. Ularga bog'iylarga qilgan muomalani qildi. Kofirlarga qilgan muomalani emas.
ayollar, cho'rilar, qullar o'zlariga qaytarib beringlar dedi. Bu hodisa Hijratning 38-yili Sha'bon oyida voqea bo'ldi. Mana birinchi marta Havorijlarni Ali ibn Abi Tolib bilan jang maydonida ochiq to'qnashligi. Havorijlarning hammasi ham bu jangga chiqmagan edi. Chiqqanlarning ham ko'pchiligi nima qildi? Qaytib ketdi. Keyinchalik o'zlari yig'ilishib olib, yig'lashdi. Bo'lgan ishdan norozi bo'lishdi. Qanday qilib birodarlarimizni yordamsiz tashlab qo'ydik deb turib, juda ham bir afsuslik chekishdi. So'ngra ular Nahila deb nomlanadigan mintaqaga chiqishdi. Endi ularga boshliq Mustavrid ismli bir kishi bo'ldi. Ularga va'z qildi, Aliga qarshi jang qilishga ularni undadi. Ularni Nahilada yig'ilayotganligini eshitib Ali ibn Abi Tolib Ibn Abbos yana yubordi. Ibn Abbos borib ularni insofga chaqirdi. Bo'lgan ishni ko'rmadinglarmi? Yetmadimi sizlarga dedi. Lekin ular qabul qilmadi. Ali ibn Abi Tolib roziyallohu anhu qo'shi bilan keldi, ularni hammasini yakson qilib tashladi. Nahila, undan avval Nahravon. Nahravon ma'rakasi, Nahila ma'rakasi. Mana shu Nahila ma'rakasida Havorijlardan 5 ta kishi tirik qoldi. Qolganlarni hammasini mana shu amirga qo'shib mag'lub qilishdi. Ko'ring birodarlar, Ali ibn Abi Tolibni bu Havorijlar qanchalar mashg'ul qilib qo'yishdi. Nahravon ma'rakasi, uning orqasidan Nahila. Nahila tugashi bilan Banu Najiya ma'rakasi. Havorijlardan Xirrit ibn Roshid an-Naji ismli kishi 300 kishini boshlab chiqdi. Ali ibn Abi Tolib 5 yil xalifa bo'lgan bo'lsa, tinchlik bo'lmagan bu kishining xalifalik davrida. Shuning uchun Umar ibn Xattob, Abu Bakr Siddiq, Usmon ibn Affon davrida bo'lgan futuhotlar to'xtab qoldi. Tinchlik bo'lmadi, hech qaysi sohada o'sishlik bo'lmadi. Xirrit ibn Roshid hali Kofadan chiqib ketmasdan turib, Ali ibn Abi Tolibning oldiga kelgan edi. Kelib aytgan edi: "Ey Ali, vallohi seni amringga itoat qilmayman. Seni ortingdan namoz o'qimayman. Ertaga seni tark qilib chiqib ketaman." Ali unga: "Unday bo'lsa, Robbingga osiy bo'lasan, ahdingdan qaytgan bo'lasan, faqat o'zingga zarar qilgan bo'lasan. Nimaga buni qilyapsan?" U aytdi: "Chunki sen odamlarni hakam qilding. Haqda zaiflashding, zolim bo'lgan qavmga suyanding. Seni va ana ularni yomon ko'raman" dedi, shomliklarni. Ali aytdi roziyallohu anhu: "Kel, men senga kitobni ta'lim beraman. Senga sunnatni o'rgataman. Sendan ko'ra men yaxshiroq bilgan narsalarni senga ochib beraman. Shoyat shunda nimani inkor qilayotganligini tushunib olasan" dedi. Ya'ni ilm o'rgatay senga, qayerda adashyapsan tushuntiray desa, unamayapti. Keyinroq kelaman deb chiqib ketdi. Va keyin mana 300 kishini jamlab Ali ibn Abi Tolibga qarshi turdi. Ali ibn Abi Tolib aytdi unga: "Seni shayton aldab qo'ymasin, johillar seni qo'rqitib qo'ymasin. Vallohi agar to'g'ri yo'lga qaytsang, mendan so'zlarimni qabul qilsang, faqat eshitib qo'y" dedi. Lekin unday qilmadi, qabul qilmadi, chiqib ketdi. Ularning oldiga qarang, 300 kishi bor yo'g'i, 300 kishi. Ali roziyallohu anhu Ziyod ibn Hafs al-Badriyni yubordi. Borib aytdiki, borib Abu Muso diyorida meni kutib tur buyrug'ini. Abu Muso diyori ana shu Havorijlarni to'planayotgan joyi edi. Ziyod yo'lga chiqqandan keyin xalifa uni ortidan Qurzo ibn Ka'bni yubordi. U Ziyodga Havorijlar bir dehqonni qatl qilganini xabarni yetkazishligi kerak edi. Qarang, qatl qilingan bu dehqon nasroniy edi avval. Kalima keltirib islomni qabul qildi. Endi Havorijlar unga duch kelib turib tahkim haqida so'rashdi. Haligi miskin endi musulmon bo'ldi. Ha u bilmaydi hech narsani. Tahkim haqida so'radi. Ular bu dehqonatni men bilmayman bu masalada dedi. Bu narsani bilmayman dedi. Havorijlar Ali kofir deydi. Bu yangi bo'lgan musulmon Amirul Mo'minin qanday qilib kofir bo'lsin dedi. Ha, sen Alini kofir demadingmi? Demak sen ham kofirsan dedi. Qatl qilishdi. Ziyodga buyurildi, ularning izidan yetib borib so'rasin, kim dehqonni qatl qildi? Bizga topshiringlar, agar qarshilik qilsa, ularni yakson qil. Havorijlar Abu Muso yerlardan chiqib, Mazor deb nomlangan yerga yetib kelishgan edi. Ziyod ularga yetib kelib, ularning boshlig'iga aytdiki, Alini qaysi ishidan norozisan? Bizdan ajralib chiqib ketding.
Xayrit aytdi, sohibingizni imom bo'lishiga rozi emasman. Sizlardan ajralishini to'g'ri deb bildim. Haqiqiy sho'ro egalari bilan birga bo'laman dedi. Ya'ni sizlarda sho'roylar sahobalardek. Bu o'yin bu. Haqiqiy sho'ro bu yoqda dedi. Ziyod so'radi undan. Xayritdan. Ummat orasida Aliga teng keladigan biron kishi bormi dedi. Ilmda, sunnatda, Rasulullohga yaqinlikda, islomga birinchi bo'lib kirganlikda bironta odam bormi Aliga teng keladigan? Xayrit aytdi, yo'q dedi. Bunday insonni bilmayman boshqasini dedi. Qarang, tan oladi Ali ibn Abi Talibni. Unda nimaga bunday yo'l tutding dedi. Musulmonda qatl qilding. Men qatl qilmadim, meni jamoatimdan ayrim odamlar qatl qilibdi dedi. Ularni bizga topshir dedi. Topshirmadi. Unday bo'lsa sizlarga qarshi urushamiz dedi. Xayrit qaysarlik qildi. Jang bo'ldi o'rtada tungacha. Havorijlar mag'lub bo'lishdi, Xayrit tunda qochib ketdi. Jang tugagandan keyin Ziyod o'zini qo'shinidan jarohat olganlarni davolash uchun Basraga keldi va Ali ibn Abi Talibga xabarni yubordi. Qo'mondonlardan bo'lgan Muqil ibn Qays ar-Riyahiyni Ali ibn Abi Talib havorijlarni quvishlikka buyurdi. U bilan birga 2000 kishilik qo'shin bor edi. Ali buyurdi roziyallohu anhu, Basra ahlidan ham madad qo'shilsin bu qo'shinga. Mana endi Ali ibn Abi Talib havorijlarni quvishga turdi. Qayerda bo'lsa izlansin, topilsin, ta'qib qilinsin. Endi havorijlar bir joydan ikkinchi joyga ko'chib yurishga majbur bo'lishdi. Muqilning jamoasi ularni bir toifasini bir tog'li yerda yetib olishdi-da, jang qilishdi. Muqilning qo'shinidan 70 kishi qatl qilindi. Xayritning qo'shinidan esa hammasi mag'lub bo'ldi. Demak, to Ali ibn Abi Talibni qatl qilingunicha havorijlarning orqasidan quvishlik shunday yo'sinda davom etdi. Havorijlarning chiqishligi haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan sahih hadislar aytilgan edi. Hatto ayrimlarning sifatlarigacha aytib bergan ekan. Mana shu hadisdan bittasini o'qib beraman. Fa fi sahihayn anna Abu Sa'id al-Hudri roziyallohu anhu qala baynama nahnu 'inda Rasulillahi sallallohu alayhi vasallam wa huwa yuqassimu qisman atahu Zul Khuwaysira wa huwa rajulun min Bani Tamim. Abu Sa'id al-Hudri aytadi, bir kuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldida turgan edik, u zot bizga taqsim qilyapti, g'animalar tushgan taqsim qilyapti. Banu Tamimdan bo'lgan Zul Khuwaysira keldida, adolat qiling dedi. Kimga? Rasulullohga. Faqala waylaka wa man ya'dil idza lam a'dil. Agar men adolat qilmasam dedi Rasululloh, kim adolat qiladi? Senga voy bo'lsin dedi. Shunda shu joyda turgan Umar ibn Xattob aytdiki, "Da'ni ya Rasululloh aqta unuqa." Cho'f tashlayman bo'ynini dedi. Havorijlar haqida aytgan payg'ambarimizning hadisi. Faqala Nabiy sollallohu alayhi vasallam sahihaynda bu hadis. Da'hu fa inna lahu ashaban. Uni soliga qo'y. Albatta uni ashablari bor. Yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihim wa siyamahu ma'a siyamihim. Ularni namozlarini oldida mazmuni. Sizlarda namozinglar hech narsa olmay qoladi. Ya'ni sizlardan bittanglar namozini o'zini namozini, ularni namozini oldida haqir sanaydi. Sizlardan bo'lgan bir kishi sahobalardan o'zini ro'zasini ularning ro'zasini oldida hech narsa emasligini ko'rib qoladi. Ya'ni ularning namozi, ro'zasi sizlardan ko'ra zo'rroq bo'ladi degani. Ibodatxon degani. Ibodatli degani. Yaqra'unal Qur'an la yujavizu taraqihim. Qur'on o'qishadi, lekin bo'g'izlardan u yoqqa o'tmaydi. Yamraquna minad-dini kama yamraqu sahmu minar-ramiya. Dindan chiqib ketishadi, xuddi kamonni o'qib, nishonni teshib o'tib chiqib ketgandek. Qog'ozni ilib, nishon qilib turib kamondan o'q otsa, o'q kelib qog'ozni teshib o'tib ketayotganda biror narsaga to'xtab qoladimi ilashib? Qog'ozni qanday teshib o'tib ketsa, shunday dindan chiqib ketishadi. Ayatuhum, ularning belgisi rajulun aswadun, bir qora kishi bor. Ihda adudayhi misla sadil mar'ati aw mislil bid'ati. Ularning ichida bitta qora kishi bo'ladi, ikki qo'lidan bittasi xuddi ayol kishining ko'kragiga yoki qo'yni yeliniga o'xshaydi. Tug'ilishida nogiron tug'ilgan, mana shu bitta qo'li chig'anog'igacha bo'lgan joyi
xuddi ayol kishini ko'hragiga o'xshab yoki qo'yni yeliniga o'xshab sangalab osilib turadi. Ular odamlarning orasidagi eng yaxshi jamoaga qarshi chiqadilar. Kimga qarshi chiqishdi ular? Payg'ambarimiz aytayapti, shu davrda odamlarning eng yaxshi jamoasi bu Ali ibn Abi Tolib bo'ldi. Shularga qarshi jangga chiqadilar. Qala Abu Said al-Khudri roziyallohu anhu, fa ashhadu anni sami'tu hadal hadisa min Rasulillahi sallallohu alayhi vasallam. Mana shu hadisni Rasulullohdan eshitganligimga guvohlik beraman dedi. Va ashhadu anna Ali ibn Abi Tolibin qatalahum va ana ma'ahu. Ali ibn Abi Tolib ularga qarshi jang qilganiga ham men guvohlik beraman va men Ali bilan birga edim dedi. Mana endi shu hadisni voqeligini ko'rib chiqamiz. Bu o'rinda bu sahoba Nahravondan keyin sodir bo'lgan bir qissa haqida so'z yuritadi. Boshqa hadislar ham shu ma'noga dalolat qiladi. Ana shu hadislardan birini Ubaydulloh ibn Abi Rofi aytadi. Haruriyalar Aliga qarshi chiqishdi. La hukma illa lillah deb. Haruriya degani o'sha havorishlar. Ubaydulloh ibn Abi Rofi rivoyat aytadi. Ali aytdi roziyallohu anhu, haq kalima u bilan botil ko'zlandi. Albatta Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir toifa insonlarni sifatlab berdi. Albatta men aytayotgan so'zlari xalqimdan nariga o'tmaydigan ana shu kishilarning sifatlarini bilaman. Ularning orasida bir qora kishi bor. Uning bir qo'li qo'yning yeliniga o'xshaydi dedi. Yana bir hadis. Zayd ibn Vahbdan Ali roziyallohu anhudan Nahravon kunidagi havorijlar kamon o'qlari bilan hammalari qatl qilindilar. Ali roziyallohu anhu Nahravon ma'rakasidan keyin aytdi: "Utlubu zu Sulayya." Hali qora kishini istaylar dedi. Nahravonda hammasi mag'lub qildi. Ali ibn Abi Tolib ularning havorij ekanligini, nohaq ekanligini biladi. Payg'ambarimiz aytgan hadisi bilan haligi qora kishini istaylar dedi. Endi ularning ichida bormi, yo'qmi u kishi? Haqiqatan bular payg'ambarimiz aytgan toifami yoki boshqalarmi? Ana shu sifatda aytilgan qora kishini topinglar dedi. Izlashdi, lekin topisha olmadi. Ali ibn Abi Tolibga kelib topolmadi deydi. Ali roziyallohu anhu vallohi dedi. Vallohi ma kuzibtu va ma kadabtu. Menga yolg'on gapirilmadi. Rasululloh aldamadi meni va men ham aldamadim dedi. Borib istaylar dedi. Yana izlashga tushdi, lekin yana topisha olmadi. Vallohi dedi Ali ibn Abi Tolib, men yolg'on gapirmadim. Menga ham yolg'on gapirilmadi. Izlaylar uni dedi va o'zi ham tushib istadi, lekin baribir topisha olmadi. Agar topilmasa bu yerga odam, demak payg'ambarimiz aytgan toifa bular bo'lmay qoladi. Ali hayron bo'lib roziyallohu anhu, vallohi ular aniq o'sha kishilar. Rasululloh menga yolg'on gapirmadi, men ham yolg'on gapirmadim dedi. Hamma hayron. Shunda xalifaning oldida turgan kishilardan bittasi aytdi: "Ey Amirul Mo'minin, jang paytida ulardan bir jamoa ajralib dedi, u falon joydagi xaroba uyga borib yashirinishgan edi. Borib ularni o'sha yerda yakson qilib kelgan edik" dedi. Ali roziyallohu anhu o'zini kishilari bilan ana shu xarobaga bordi. U yerda ana shu o'ldirilgan maqtul havorijlarni birini ustiga ikkinchisi tashlab qo'yilgan edi. Ali ibn Abi Tolib izlaylar dedi, o'zi ham izladi. Imom Muslim va boshqalar rivoyat qilishgan. Ubaydulloh ibn Abi Rofi aytadi: "Bas, ana shu xarobada boyaga qora kishini topishdi. Ali ibn Abi Tolibni oldiga olib kelishdi. Men shu yerda turgan edim." Abu Said aytadi: "Shuni men Rasulullohdan eshitganimga guvohlik beraman. Shuni men Alidan eshitganimga guvohlik beraman. Ali roziyallohu anhu uni topishga buyurdi, uni topib olib kelishdi. Men uni boya qora kishini Rasululloh sifatlaganda ekanligini ko'rdim" dedi. Demak, havorijlarni haddan oshganligi, zalolatga ketganligi aniq bo'ldi. Ali ibn Abi Tolib haqda ekanligi aniq bo'ldi. Payg'ambarimiz o'nlagan hadislarda havorijlarning chiqishligini xabarini bergan edi. Ali ibn Abi Tolib aytgan edi: "Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning shunday deganini eshitganman. Bir qavm chiqadi. Mana shular, mana shu havorijlar. Rasululloh hali tirik, hali vafot etgani yo'q, hali havorijlar chiqqani yo'q. Rasulullohning shunday deganini eshitganman. Bir qavm chiqadi. Ular yoshlar bo'ladi. Espas Xoyrul Bariyaning so'zlaridan gapiradilar, hadislardan gapirishadi. Qur'on o'qiydilar. Ularning iymonlari ularning bo'g'izlaridan nariga o'tmaydi. Xuddi kamon o'qi nishonni teshib chiqib ketganidek
dindan chiqib ketishadilar. Payg'ambarimiz Ali ibn Abi Talibga aytayapti shu hadisni. Agar ularga yetsang deyapti Rasululloh, ularni ko'rsang, bas ularni qatl qil. Ularni qatl qilgan kishi uchun qiyomat kunida ajr bor. Sahihda keltiriladi, Imom Ahmad rivoyat qiladi. Rasululloh aytadilar, ularga qarshi jang qilish har bir mu'min uchun haqdir. Ali ibn Abi Talib va u kishining jamoati ularga qarshi jang qildi va ularni yakson qildi. Shunga qaramasdan hali ham musulmonlarning orasida havorijlar qolgan edi. Ular har yerda tarqalgan. Iroqda hatto Kufani o'zida ham havorijlar mavjud. Ishlarini maxfiy tutishdi. Ochiq jangga chiqishlik endi jur'at qilisha olmadi. Va mana shu holat Ali ibn Abi Talibni qatligacha davom etgan bo'ldi. Aqulu qawli hada va astaghfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.